Prezident maktabi. Bu maktabda erishgan yutuqlarini yurtboshimiz e'tirof etgan Azimjon Alijonov hamda uning tengdoshlari ta'lim olishadi. U maktabdagi 11 nafar muddatidan avval xorijiy davlatlarning oliygohlariga kirgan o'quvchilardan biri. Azimjon bo'lajak kompyuter programisti. Angliyaning Liverpool oliygohiga aynan mana shu yo'nalishda qabul qilindi. Bu prezident maktabida o'qish bu menimcha har bir o'quvchi uchun katta baxt deb o'ylayman, chunki prezident maktabi O'zbekiston uchun bu yangi loyiha, yangi sharoitlar, yangi imkoniyatlar. Men yaqinda Buyuk Britaniyaning Liverpool universitetiga hujjat topshirdim. Bu imtihon juda ham oson bo'ldi deb ayta olmayman, chunki juda o'ziga yarasha mashaqqatlari bor. Raqobatchi bu bitta joyda emas, butun dunyodan bo'ladi. Aniq bilaman, juda kuchli o'quvchilar u yerga imtihon topshirishgan va men u yerga qabul qilinganimdan juda ham xursandman. Suhbatimiz jarayonida Azimjonni kelajakda xorijda tahsil olib, o'sha yerda ishlab qolishiga ham qiziqdik. Albatta O'zbekistonga qaytaman. O'zbekiston bizga shuncha sharoitlar yaratib beryapti. Shunga javoban men o'z hissamni O'zbekistonning rivojlanishiga qo'shmoqchiman. Meni soham IT sohasi bo'lgani uchun O'zbekistonda IT sohani rivojlantirib ko'plab tarmoqlarni yoymoqchiman. Bugun bu maktabda ta'lim olayotgan yoshlarning ko'pchiligi allaqachon ulkan muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritdi. 2021 yil biz uchun qo'shaloq bayramlar bilan boshlandi. O'tgan yilning oxirlarida o'tkazilgan xalqaro matematika olimpiadasida biz Namangan shahridagi prezident maktabining 10 nafar o'quvchisi ishtirok etib, ulardan 9 nafari 1-chi, 2-chi, 3-chi sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritishdi. Men o'ylaymanki, bu yutuqlar albatta muhtaram prezidentimiz aytganlaridek mutlaqo yangicha ta'lim tizimining natijasi deb o'ylayman. Oltin medalni qo'lga kiritgan yoshlar orasida 9-chi sinf o'quvchisi Javohir Akramov ham bor. American Mass Olimpiada qatnashdik, ya'ni AMO olimpiadasi qatnashdik va bu olimpiadada faxrli gold sovrini, ya'ni oltin medalga sazovor bo'ldim. To'g'risini aytganda olimpiada natijalarini yangi yil kuni bildik va bu qandaydir qo'shloq balam bo'lib keldi oilamizga. Ota-onam rosa xursand bo'lishdi, juda ham quvonishdi. Bu maktabda viloyatning eng ko'p medal sohibasi ham ta'lim oladi. Bu iqtidorli qiz 7-chi sinf o'quvchisi Adiba Tojimirzayevadir. U kelajakda shifokor bo'lishni orzu qilgani bois ham aynan biologiya, ximiya, fizika, matematika fanlariga ko'proq mehr qo'ygan. Erishgan yutuqlari ham aynan mana shu fanlardan. Shu prezident maktabiga kirganimdan beri 2 yildan beri 13 ta medal oldim. Shularning 5-tasi oltin, 4-tasi kumush va qolganlari bronza. Oxirgi olgan oltin medalim shu yangi yil arafasida bo'ldi va oilamiz uchun qo'shaloq bayram bo'ldi. Men kelajakda shu maktabni bitirib ketayotganda 50 taga yetkazmoqchiman shu medallar sonini. Maktabda fanlar asosan ingliz tilida olib boriladi va mahalliy o'qituvchilarga qo'shimcha 8 nafar xorijlik malakali ustozlar 12 ta sinfda jo bo'lgan 144 nafar o'quvchiga saboq berib keladilar. O'z faoliyatimni boshlaganimga endigina 3 oy bo'lgan bo'lsa-da o'quvchilar bilan tez til topishib ketdik, deydi angliyalik Kasim Zaydi. Bu maktabda barcha yoshlarning ilmga chanqoqligini ko'rib ochig'i xursand bo'ldim. Maktabda ham yoshlarning zamon talablari asosida ta'lim olishlari uchun barcha sharoitlar mavjud. Ularning barchasi xorij tillarini mukammal biladi. Shu bois dars mashg'ulotlari qiyin kechmaydi. Men asosan kompyuter saboqlaridan dars beraman. O'quvchilar bu yo'nalishda ham katta natijalarga erishayotgani ustoz sifatida bizni ham quvontiradi. Kuni kecha yurtboshimiz o'z so'zlarida yoshlarga ularni ta'lim tarbiyasi uchun barcha sharoitlarni yaratishimiz lozim. Ular orasida bugungi kun Alisher Navoiylari, Mirzo Ulug'beklar va Ibn Sinolarini yetishtirib chiqar ishimiz lozim degan so'zlarini isbotini Namangandagi prezident maktabi o'quvchilari misolida ko'rgandek bo'ldik. Umida Qo'shoq va Husniddin Hamidov, Zamon informatsion tahliliy dasturchi Namangandan.